Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Rustamjon va bugungi dasturimizda Sergeli mashina bozoridan mana Nexia 1, Nexia 2 narxlarini sizning e'tiboringizga taqdim etamiz. Bozor qizg'in ketyapti azizlar. Qanaqa mashinalar ko'proq havola aytaylik, buni albatta video ostidagi izohga yozib qoldiring. Rustamjon, obuna bo'ling, like bo'lsin, qo'ng'iroq chiqib majid bo'lsin, qo'ying, boshladik. Azizlar, 2003 yil chiqqan stalnoy rang Dons motor Nexia 1. Kraskasi qanaqa oke? Tomidan past. Tomidan past polni bo'lgan-a? Suyagichi? Butun. Kalta yeganmi, yemaganmi? Oldi sultralmi. Tushmadim. Oldi sultralmi. Oldi sultral mashkan, bo'ldi. Mana shu mana. Stalnoy rang. Ko'rib turibsiz, orqa tarafdan ham bir ko'rsataylik. Yaxshi ko'rsam, keyin. Mana. Okeymagan. O'ching. Bugacha biz salonni ko'rsatib turamiz. Demak, saloni. Mana. Lyuks, yurgari. Telefon, telefoningiz ringlar. Gaz o'rnatilgan, eshitdingiz bu? 60 litrli propan gaz. 60 litrli propan gaz. Yurgani qancha buni? 447 ni yurgan mana. Ko'rib turibsizlar mana. Kondisioner bormi yo'qmi? Bor, ishlaydi. Ishlaydi. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? 4,5 ming so'rayapman. 4,5 ming so'rayapsiz. Bozor bo'ldimi? 4 ming qilishdi. 4 ming qilishdi bermadingiz-a? Qanchaga berasiz? 4200 bo'lsa beraman. 4200 bo'lsa beraverasiz. Bo'l, telefon raqamingizni aytavering. 91. 91. 120 qilasiz. 120 qilib. Ismingiz nima? Ilhom. Ilhom javobga telefon qilasiz. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. 2013 yil chiqqan Nexia 2 oq rang, Dons motormi? 1.6. 1.6 Dons-a? 1.6 Dons. 2013. Kraskasi qanaqa? Bitmasi bor, ashida bitta, eshigida. Eshigida bitta, oldi krilovda bor-a? Qolgan joyi toza. Kalta yemagan, suyagi butun. Yurishlari, motor, haddavoy, akkumulyator, chotki-a? Opti, bo'ldi. Mana shu implantdagi ko'rinishingizlar. 4 ta balona. Yaxshi. Xo'p. Saloniga o'tamiz azizlar. Yurganini ko'rsatsak bo'ladimi? Ha, bo'l. Kondisioner. Mana 215 ming yo'l yurgan. Mana. Mana shu salonizlar. Gazmi oke bu? Bu tuvalet oke. Okey, gaz mı? Yeah. Gaz mı okey? Ne işteli? 100 TL temir gaz bolu, ne? Ne iş bir soru var? 6 yarım kemi var. Bozor kılıçtı mı, nar kılıçtı mı? 6100 kılıçtı vermediniz. Hangi veririz? 6300 veririz. 6300 veririz, bundan kemi yok. Bu, telefon rakamı izleti oraya? 97 TL. 97 TL. 700. 700? 0456. Siz bizim oke? Ulug'bek. Ulug'bek oke, varantajlarını kıberesin. Nafta, buldu oke. Rahmat, bozuruz bilsin. Hop. Azizler, Mokri Asfalt Nexia 2. 2016 yıl çıkan ha? Sons mu? Dons. Ha, Dons tramlı. Dons ha? Dons motor. Bana şu kurt durdular. Kras keskana ka bunu? Toza. Toza, pitno mitnosu yem yok. Hiç nersesi yok. Hiç nersesi yok. Bana kurt durdular, bana şu Nexia 2 azizler. Hop. Orqa tarafdan ham bitta ko'rsataylik. Mana umum plandagi ko'rinishini ko'rib turibsizlar. Ichkaridagi ko'rsatuv. Ha, zapaska balon joyida. Gaz urinmagan-a? 17 ming yurgan bo'ladi. 17 ming yurgan xolos. O'zingizning nomingizdami? Kamnomingiz? Akangiz nomlarida bo'ldi. Xo'p, probeg 17 ming yurgan. Ko'rsatsak bo'ladimi zamon ko'chib? Bemalolmi? Mana 17399 km masofaga yo'l yurgan. Mana shu spidometr salonlar aytdi. Kondisioner bor-a? Kondisioner yo'qmi? Yo'q-a, bo'l. Super. 7,5 ming so'rayapsiz. Bozor bo'ldimi? Bozor bo'ldi. Qancha qilishdi? Bozorda 9000. Tushunmadim. Bozor so'rayapti. Eng baland nechi pul qilishdi bermaganingiz? 608 qilishdi. 608 qilishdi bermadingiz. Qanchaga berasiz? Ko'ramiz-da, gaplashamiz. Bo'l, telefon raqamingizni aytavering. 94.
94 lik. 459. 459. 2378. 2378. Siz nima aka? Rufat. Rufat aka telefonga kirish olasizlar. Aka, bu variantajdan iloji bor? Yo'q, faqat naqd. Bo'ldi aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Azizlar, 2008-yil chiqqan Nexia 1, Sonstram bilan oq rang. Kraskasi qanaqa aka buni? Qayerda bor? Kraskasi faqat mana shu moldan pastga. Moldan pastga tegan bo'ldi. Suyagichi suyagi. Kalta yemagan? Yo'q. Balonlari. Mana shu orqa tarafdan chiqib buni ko'rsatar. Gaz o'rnaganmi aka? Ko'rsataylikchi. Nechtalik temir gaz balon? 75 talik, 80 talik ekan temir gaz balon. Zapaska balon joydami aka? Zapaska balon joyda. Hamma narsasi bor. Xo'p, demak, salonni ko'rsataylik aka. Xo'p, bismillah. Mana shu salon aizlar, mashinamiz. Demak, yurgani 157 ming yo'l yurgan. Nexia 1. Xo'p. Okey, nechim so'rayapsiz menga? 5 ming kami bor. Bozor bo'ldimi? Qanchaga bermadingiz? Barabarinda so'rashmadim. Bo'ldi, bo'ldi. Bu bo'lsa qanchaga berasiz? Oxirgi narxini aytaveray. Endi 5 ming bo'lib 4800 tushadi. 4800, 4700 gacha. Endi aytsam. Bo'ldi, bo'ldi. Telefon raqamingizni aytaveray. 93 li. 514. Kamera 514. 7808. 7808. Siz nima aka? Davron. Davron, okeyga telefon qila olasiz. Okey, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Azizlar, 98-yil chiqqan stalnoy rangga. 98 Sonstram bilan kraskasi qanaqa? Toza. Toza. Pitno mitnosi ham yo'qmi? Kichkina. Kichkinasi bor. Qolgan toz 98-yillarda bu hali kamyob, noyob narsa ekanda. Demak, orqa tarafdan ham ko'rsataylik, 4 ta baloni yangi ekan. Mana gaz o'rnamagan. Benzin. Demak, zapaska balon damkrat hammas joyda ekan-a. Orqa tarafdan mana Nexia 1imizni umum plandagi ko'rinishi. Xo'p, demak, saloniga o'tamiz azizlar. Salon. Bismillahir rahmanir. Mana yurgani 136 ming yo'l yurgan. Mana shu mashina. Xo'p, okey. Endi nech pul so'rayapsiz aka buni? 5000. 5000 kami bor. Bozor qilishdimi? Nech pul qilishdi? 2600. Bermadingiz. Nech pulga berasiz? 4700. 4700 ga berasiz. Bundan kami yo'q. Telefon raqamingizni aytavering. Yo, variantajdan iloji bo'lsa 98 lik. Yo'q ekan. 98 lik. 307 33 05. 307 33 05. 05. Siz nima aka? Bahodir. Bahodir aka, telefon qilib kelishasiz. Aka, rahmat, bozoringiz bo'lsin. Azizlar, mana bu 60 rang bir Nexia 1 necha dedingiz? 2005-yil chiqqan Sonstram bilan mana ko'rib turibsizlar. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi hech qaytida yo'q. Pitno metnosi ham yo'q. Javob nimaga? Javob. Bo'ldi. Balonlari. Ha, olyapman. Mana siz menga ham ko'rinmayapti. Olamiz, okey, shoshilmasdan. Gaz o'rnamagan, benzin. Bir qo'llik mashina mana. Demak, zapaska balon joyida. Orqa tarafdan umumiy planni ko'rishni ko'rib turibsizlar. Mana 60 rangda ekan. Demak, saloniga o'tamiz. Mana salon aizlar. Yurgani 159 ming yo'l yurgan avtomobil Nexia 1. Oka, ko'rdingiz, nech pul so'rayapsiz? Qayta rasxuti bor buni? Hech qanaqa rasxuti. Hech qanaqa javobmi? Minish bo'ldi. Minish kerak 5000? 800. 800 qimmat emasmi? Yo'q, endi mana yani keyingi mashinaga pashti 156 ming. 159 ming. Xo'p. Nech pul qilib berasiz endi buni? Yo'lida qilib ayta olasiz. 5700. 5700 100 dollar tushib berasiz xolosmi? Beraman. Bo'l, telefon raqamingizni aytib keting. 97. 97 lik. 773. Xo'p. 93.55. 93.55. Rahmat aka, bozoringiz bo'lsin.
2010 yil chiqqan Stal noy rang Spark 2-inchi pozitsiya, kraskasi qanaqa? Qaytdi? Orqa krilosida bor, pitnoda? Pitnoda, udari yo'q. Mana Spark 2-inchi pozitsiya, 2010 yil chiqqan metan 186 ming yurgan, udari yo'q. Telefon raqami 97410477. Xo'p, balonlar yaxshimi? Saloniga o'tamiz. Средний. Mana. Saloni. Mana shu mashinamiz salonizlar. Mana ko'rib turibsizlar. Ko'ramiz aka. Metanchasini ham ko'ramiz albatta. Qana o'chadi buni endi. Mana nechtali bu? 75 tali? 65 tali temir ekan-a. Nech pul so'rayapsiz aka bunga? Nech pul? 5200. Kam bor. Kam bor. Bozor qilishdimi? 4700. 4700 qilishni bermadingiz. 48 ga berasizmi? Gaplashamiz. Gaplashasiz. Bo'ldi, telefon raqamingizni ayting. 97 li. 410 0477. Sizmi aka? Doston. Doston aka telefon qilib kelisha olasiz. Aka rahmat, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. Aka bir hafta ichida montaj qilib qo'yamiz.